joylar maslak hozir hech qalani ko'rsatib o'tmoqchiman. Mana ko'rib turganingizda mana mana shunaqa to'lqin simon bo'lib, bular yurishadi. Mana shunaqa to'lqin simon bo'lib, yuzingizda ham massaj qiladi. Bu katta ulitkalarni badanga qo'yiladi asosan. Sizlarga ochib turib ko'rsataman. Bular menga sovg'a tayyorlab qo'yishibdi. Resikulatalarim tuxum qo'yib berishdi. Bu tuxumni men inkubatsiya qilaman. Mana ko'rib turganingizda bu retikan tuxumi katta-katta bo'ladi. Hozir qo'limdan tushmayman, nimagaki ochirish uchun. Agar krem uchun bo'lganda qo'limdan olaverardim-da. Bularni hozir men ochiraman inkubatsiya uchun. Mana juda ham ko'p qo'yishibdi.